Assalomu alaykum, hurmatli onajonim. Barchangizni kirib kelayotgan bahor bayrami, ya'ni 8-mart onajonlarimiz bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman va sizlarga kichkintoylarimizning sovg'asini havola etaman. Marhamat. Нежнее всех на свете, я точно знаю. Видеть тебя дороже, моем ты сердце. Обними меня покрепче, хочу согреться. Мама, будь всегда со мной рядом. Мама, ведь большего не надо, мама, только не грусти, ты меня за всё, мамочка, прости, ты слышишь, мама, будь всегда со мной рядом, мама, ведь большего не надо, мама. Только ты всегда потешишь и успокоишь, и от зависти и злости меня укроешь. Я люблю тебя, ты ангел, тобой живу я. С благодарностью я руки твои целую. Мама, будь всегда со мной рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за всё, мамочка, прости, ты слышишь, мама, будь всегда со мной рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за всё, мамочка, прости. Свет в окне, мы вместе, на душе светло. Мамочка родная, как с тобой тепло. Я молюсь ночами, чтобы ты жила, чтобы ты здоровой, мамочка, была. Жизнь мне подарила, мамочка моя, больше всех на свете я люблю тебя. Мама, будь всегда со мной рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за всё, мамочка, прости, ты слышишь, мама, будь всегда со мной рядом. Мама,
foydamiz. Anadan tug'ilgan payg'ambarlar ham munis anajonlar sochlari kumush, topar duosidan minnatlar marham. Assalomu alaykum. Anam anajonim nuri jihonim, yangi tilsori yo'q farishtonim, jannat sarxarjamda rayhonim, chim ibrat qilgona har ishda onam. Assalomu alaykum dilbar latofatli ayollar, muhtarama onajonlar, aziz ustozlar, bir-biridan go'zal sinfimiz qizlari. Fahmlagan do'st sizning yurak taftingizga bo'yinga qisqan dosh berolmay, orqa chekinib ko'klam nafas ura boshladi. Ona diyorimiz uzra bahor nasimlari esib turgan kunlarda xonadonlarimiz farishtasi, oila qo'rg'oni, biz farzandlarni oq yuvib oq taragan, yaratganning tengsiz mo'jizasi bo'lgan ayol zotini ulug'lash va yuragimizdagi eng yuksak nozik tuyg'ularni ifoda etgan holda go'zallik va nafosatlik bayrami 8-mart xotin-qizlari kunini nishonlash uchun yig'ildik. Jannatim onam mavzusida o'tkazilgan tadbirimizga Muhtarama onajonlar, aziz ustozlar, onajonlar, barchangizni go'zallik va nafosat bayrami bilan ta'limingiz hamisha baland, umringiz uzoq, xonadoningiz tinch, oilangiz totuv, rizqi nasibingiz ziyoda bo'lsin. Jamolxonova, Jamolxonova. Bahor keldi gullar, shoxida bulbullar, onajonlar, tabriklaymiz bugungi oyoz bilan. Hozir qizlarimizning raqsi, bahor raqsi. Bu bir mucizedir, hayranlar bu
bolam deb kuyib yonmaydigan ayol bo'lmasa kerak. Keling shunday ayollarning qalbiga bir quloq solib ko'raylik. Ular nima deydi ekanlar? Shifokorman, oppoq xalatda, oppoq tilak bilan yashayman. El sog'omon bo'lsin, albatta, shunda men ham yayrab yashayman. Shifokorman, lekin avvalo farzandlarimga sodiq onaman. Sochalar boshimdan tilla, bolam deyman, kuyib yonaman. Shogirdlarim jonjig'on, hayotim mazmunlanasi, davrasida o'tar borim. Farzandlarim ular borib, yaxshi borlar suyib qachib, ma'lumot o'qishgan. Farzand shirin aziz uychilar, bolam deyman, kuyib yuraman. Qallarım gülmağın tıbandan istemem mehrimle koyup adamlardan sizden hürmen gözlerimden özcaklar Talaya külgen bakti araman Başlur kalır erke sürükunan Balam dimen kuyup yanaman İstemem dakika ayal Yurt günü parlak ertesi Recelen demin bu çağal Karhanen rehber bekisi İmkan kılda kılmayman Ukar Tebrikamen ayal anaman Mesela şuraya adını zuha Balam dimen kuyup yanaman Zahmet çekip tunar göz ilmey Cumboqlarni yetdim sizga Va aylandim so'ng bilib bilmay Birim kafirim asirasiga Martabam zo'r mashhur olima Eng avvalo shukr onaman Tilda dilda yolg'iz kariman Bolam deyman kuyib yonaman Tandayda tandayman sutta Ishchamasin bu odam ana Pokiza va nashina sutta Tajaddidan qasam va Bilal. Cesaret nereden atar iba hayallerin saya deli vakit bir sönceler lemde dünyada hayal. Hozir o'g'il bolalarning G'ofur G'ulomning Onajonimga nomli she'rini bayram tuhfasi sifatida aytib berishadi. Sog' bo'ling. Mehram kitap bol, her söz kitap bol. Ya kaymam Rabba, ay gülçem, şirin gülçem. Cahanım ana canım. Zıttay, vatan akıyacağım, angıl kındasınız. Angıcam, asmanımız, anlayacağım mısınız? İlyas. Bağrınız bağda vatan, uçuşuna mor geldi. Vatanım değerler, çoğmak kokuşkende, anacanım, anacanım. Ay Sultan. Men anlamadaqda, adnanim sanmoqda, жақсы ko'p bavasim, napiydan nasim. Жақсылықтан saqirib, zamonliqdan deyadi, men tabiat imandan qiyadi. Ayaklar o'zlaringiz sevarmisiz qizingiz, achinadigan diyalar quvontirdim ko'zingizni. Xotirjam. Ay basınca ağrısı kaçıncıydı. Kaçıncıydı. Ay çayım yaklaşık basın şunlar saçı başınızda. Sevgilerdim tüm ham ketmesinin karşınızda. Yalan dosyanız, sözü oynatıyoruz. Aşağıda diye adamdan ayıp olması yeriz. Speak loud. Yes.
Qarsak chalib ko'mib tursanlar. Ona muqaddas, ona aziz, daryotabar, siymo. Ona hayot chashmasi. Ana shu chashmadan bolalarning chanqoqliklarini qondiradi. Onalar haqidagi donolar fikri, hikmatlari asrlar osha saqlanib kelmoqda. Hozir bolalarimiz ana shu o'zlari o'rgangan hikmatlardan misollar keltiradi. Qodirjon, janim. Onalar oyog'i ostida. Alisher, onani. Ananing bir qo'li 5 kuni, ikkinchi qo'li deyarli terbatadi. Sağ İmran. Analindir ayta yaşamsız. Sağ ol. Ana kadro hayal kadro. Bilal. Ana kana amat elikmata haj qilgandan afzal. Men bilan bolalar Qo'limni Sen, Samir. Sen tarjimasam ananing yozganingizda. Ayfuba. Dunyo tor bo'lganda. Cho'g'ida bu. Ona qarni keyin. Ana qarniki. Yaxshi. Onaning. Ananing achchiq so'zi bolaning aql ko'zini ochadi. İlyas. Bolaning barmog'i og'risa, onaning yuragi achiydi. Endi hozir o'g'il bolalar raqsini tomosha qilamiz. Qifa orqada o'g'illar kelgan. Barışga parvona bu dünya, Batlardın meydanı bu dünya, Bekovan ullaktı taşladı, Olcuga davranın bu dünya.
Endi hozir o'zimizning sobiq o'quvchilarimiz mana shu yerda ustozlik hamda kitobchi vazifasini bajarayotgan Zuhra xonim onalarimizga atab o'zining tuhfalari bor ekan. Marhamat, tinglang. Hurmatli otalar, barchani kelayotgan 8-mart bayramida barchani onajonimga Dodasi.com qalam olib qo'llarimga tariflay qayersilaring onajonim men sog'indim seni suhbating jonim onam menga bergan o'gitlaring mag'zi ko'p farzandlaring zimmasida ishonmagan qarzi ko'p Alkalaring aydaymi yo qabringga boshim qo'yib tilovat qaydaymi yig'lab turib subhidamda yostig'ingni silayman hovliguncha senga iymon yig'lab boshlar yig'lab ketdi jo'ram ham sen ketganda sochim gayib bo'lolmadi bo'ram ham yuragimda qoldi armon sochlarimning qatiday orzularim to'zib ketdi to'zib batiday subhidamda borishingni silab o'tay onajon hovliguncha senga iymon tilab o'tay onajon uyim to'la qarindoshlar jam dasturxon ham to'kin sochin ko'nglim kam yig'isiga barcha shodlik hammalar bir sen emas senday bo'lmas onajon senday emas boshim uzra nurin sochgan quyosh ham sening bor degan so'zlarimni alishman sening mehring ta'rif etib ertak aytsa to'lin oy tog'ni tinglab ta'bir yetsa o'z dilida toshqin soy men sog'inib kelganimda bag'rin ochsa akam ham gar yelkamga qo'lin qo'yib suysa yangam ham opajon deb achamasa singillarim ukam ham yo'llarimga gul to'shasa erkapasin ko'klam ham yig'ilsa gar parcha shodlik obod bo'lsin bor jahon sening qadoq qo'llaringga alishonman onajon deding dardli yig'ra najot tilab so'nggi bor chorasizman malhamim yo'q bo'lsa hamki shifodor onajon fano yo'li hukm ekan Allohim buni malham rad etolmas unda yo'qdir gunohim yo'q onajon
ko'nglim yarim, zimistondir bor olam. Farzandlaring qaysilmasiga bo'la olay men malham. Ular dardin tinglamoqqa yetarmikan bardoshim, sendan izn so'ramoqqa qabringga qo'y toshim. Unsiz ko'z yoshimda qabring uzraguncha tiliga kirib desin onang bo'lgan o'tar kuyuncha. Yetimlarga kuyunganu yesirlarga kuyungan, qayg'usidan chekib alam shodligidan suyungan. Jonim onam farishtaning bashorat uchun bo'lgay, oxirating obod bo'lib yoqqan izing gul bo'lgay. Yig'lay yig'lay ushbu she'rni yozdi Sa'doy qizing. Odam ota-onasiga yaratgandan qolsan, bu beorom dunyoda halovatli ayolsan. Millating jon tomiri, sen vatanga timsolsan. Yurting o'chmas chirog'i, momo havo ayolsan deya e'tiborlaringizni ekranga qaratamiz. Ballar ochamiz ekranni.
ona ulug' zot Tangri o'zi uni mukarram qilgan. Ne bir fotihlar uning qarshisida tiz cho'zmagan. Ular o'z boyliklari va qudratini uning poyiga sochishgan ayyor. Marhamat, boy chechak raqsimiz. Bahorlarda ochilgan boy chechagim, bog'larimda sochilgan boy chechagim, bahorlarda ochilgan boy chechagim, bog'larimda sochilgan boy chechagim, chiroyli gulim qaydan olding, yuragimga muhabbat kuyin solding, chiroyli gulim qaydan olding, yuragimga muhabbat kuyin solding. Boy chechagim qora tosh boy chechagim, qizlarga sochilgan boy chechagim, chechagim qora tosh boy chechagim, qizlarga sochilgan boy chechagim, chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim, chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Sochlaringni taraydi shamol suyi, tovoningni o'qadi qorlar, sochlaringni taraydi shamol suyi, tovoningni o'qadi qorlar. Oqib hayron qoldim oy yuzingga, turmay chorasiz kunda kuyib. Oqib hayron qoldim oy yuzingga, turmay chorasiz kunda kuyib. Chechagim qora tosh boy chechagim, qizlarga sochilgan boy chechagim, chechagim qora tosh boy chechagim, qizlarga sochilgan boy chechagim, chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim, chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Chechagim qora tosh boy chechagim, qizlarga sochilgan boy chechagim, chechagim qora tosh boy chechagim, qizlarga sochilgan boy chechagim, chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim, chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Uns Kids mit dem Herz in Schiefwasser. Mana bayramimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Yana bir bora onajonlarimizni xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan qutlab qolamiz. Yaratganning sizlarga omonlik, baxt, yaratgandan sizlarga omonlik, baxt, saodat, xonadonlaringizga fayzu barokat tilaymiz. Endi bolajonlarimiz onajonlariga atagan qo'shiqlari bor. Kulchanglarni anlatamiz. Non yo
tadbirimiz nihoyasiga yetdi. Endi yakunlovchi so'zni maktabimiz tarbiyaviy ijrochi Anatayeva Kamila opaga beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, hamda aziz onajonim. Sizlarni yaqinlashib kelayotgan, o'lkamiz bo'ylab yaqinlashib kelayotgan onajonlar bayrami bilan chin yurakdan tabriklayman. Ona, ayol Alloh tomonidan taqdir etgan buyuk ne'matdir. Ayolni ardoqlar, ko'z yoshlarini so'r. Uning ul pokiza barmoqlarini, ayolni ardoqla, ko'z yoshlarini so'r. Xudo yaraqlagan yonoqlarini. Hurmatli onaxonlar, sizlarga uzoq umr tilayman. Boringizga shukr. Mana shu aziz bolajonlaringiz, nevaralaringiz vaqtiga har doim omon bo'linglar. Mana shu chiroyli tadbirni uyushtirgan maktabimizning oliy toifali ustozi, tajribali, jonkuyar, mehribon ustoz Zulhabira opay, sizga rahmat. Ham mana shu ustozimizni hammamiz olqishlab qo'ysak. Ustoz hech qachon charchamang, bu mas'uliyatli ishingizda taningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin, ishlaringiz har doim omadli bersin. Rahmat. Yosh o'qiylik, Xudo xolasa. Endi men ham onajonimni tabriklasam, oyijonim boringizga shukr. Mana shunday kunlarga yetkazganingizga shukr, o'qitganingizga mingdan ming roziman. Allah Teala Resulü Muhammed Peygamber'in Muhammed Resul Peygamberimizin gideyen Müslümanlar kızlarına sevgi işlerin, bu okutçuların varlığa verilen derslerin, öğütlerin bu dünya Allah'ın yaratımına mukabele Allah'a okuyanlardan elbette olsun, aliman matbu olsun, anacanlarken şularki rahatlarını görsün. Hemmeler anaların miqyaslar hemmemiz gayet sana ömrüne bereket verip sabır. Bana şunday yaratkan Allah'ın başı mertebeyi olur. Bizden keyfetli olmaz Allah'ın til izhorlari, suhbatlari yoki takliflari bo'lsa marhamat. Apalar, ustozlar, yaqinlashib kelayotgan mana bayramlar hammalarga xotin qizlar kuni bayrami bilan tabriklayman. Sizlarga sihat salomatlik, ishlaringlarda rivoj, umringlarga Alloh umringlarni uzoq qilsin, topishinglarda baraka bersin. Har doim mana shu yaxshi kunlarda uchrashaveraylik. Habira senga rahmat. Taning sog' bo'lsin. Mana shu bolalarni tarbiyalashda hech ham charchamang. Taning sog' bo'lsin. G'animat sanab aytganim qilg'usingni ayt. Anar maktabning muallimisan. Yomon odatni yo'qotib, yaxshi ko'paytir.
Vallahi ona resimler. Allah'a qarab. Bir, iki, üç.